Assalomu alaykum va rahmatulloh. Buxoro Cityda olgan obyektimizni, xudo xohlasa, bitirib qoldik mana, ko'rishingiz mumkin. Kolonnalarini qo'yganmiz. Bu yoqda ham bor, narigi tomonida ham bor. To'rtta kolonna. Ichida rover gullarini qo'yib berganmiz, mana ko'rishingiz mumkin, rover guli bor. Мокрый rang bilan metallik, серый rang aralashtirib qilingan. Ichida rover gullari bilan kolonnalari. Mana. Kimga alkapon xizmatlari kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, nomerlar qoldiramiz. O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz bor. Mana obyektimiz ko'rinishi.